Faberlikchilar, kechiringlar, men buni aytmasam bo'lmaydi. Faberlik kompaniyasidan mahsulotlarni xarid qilasizmi? Sevib ishlatadigan mahsulotingiz bormi? Endi siz Faberlik mahsulotlarini bemalol o'zingiz telefondan buyurtma bersangiz bo'ladi. Kimlardandir qo'lidan заказ qilib olishingiz shart emas. Uni endi siz xuddi Uzum Market platformasiga o'xshagan platformadan bemalol uyingizga yaqin bo'lgan Faberlik ofislarimizga доставка qildirsangiz bo'ladi. Eng главный si, доставка puli bepul. Ichki narxida, склад narxlarda, оптом narxlarda endi Faberlik kompaniyasini ilovasidan xarid qilsangiz bo'ladi. Zo'r-a? Faberlik kompaniyasini ofislari O'zbekiston Respublikasining hamma hududlarida ikkita, uchta, 10 ta, 15 tagacha bor. Siz bemalol uyingizga yaqin bo'lgan Faberlik ofisini tanlaysiz va o'zingizga kerak bo'lgan mahsulotni 20% chegirmada xarid qilishingiz mumkin. Ishonasizmi? Buni qanday qilinishini o'rganishni xohlasangiz, kommentariyaga "доставка" so'zini yozib qoldiring. O'zim sizga aloqaga chiqaman va shuni ham bilib qo'ying, o'rgatishlarim hammasi bepul.